Qarang, havo. Yumshoq narsami? Yumshoq narsami. Yo qattiq narsami? Nima havo? Qanaqa? Bu shunaqa yumshoqki, shunaqa muloyimki, borligini his qilmaysiz-a. Qarang, u qushni ham ko'taradi, yuzlagan tonna vazni bor samolyotni ham ko'taradi. Mana hozir nafas olib o'tiribmiz, ichimizga havo kirib chiqib ketayotgandan bir mashaqqat his qilyapmizmi, yo'qmi? Mana shu Alloh taoloning bizga arrofiq, yumshoq, muloyim muomala qilishiga dalil. Tomog'ingizdan ovqat o'tganda silliq o'tib ketadi, lekin sezasiz. Xolis, lekin havoni sezamizmi? Va havoni siz bilan bizga yoqimli qilib qo'yganini qarang. Masalan, tutunni hidi sezim bo'ladi sirasi. Buniz atishib ketadi, ko'zingiz chiqib ketadi. Tasavvur qiling, havoni hammasi shundan bo'lganda. Alloh taoloning rifqidan, Alloh taoloning muloyimligidan.